Assalomu alaykum. Mashinaning o'g'il bolasi Equinox 2021-yil 120 ming yurgan. To'rtta yumshoq baloni bor, yangi qo'yilgan, tonirovka ruxsati bor, paroglari bor. Bu Enfull'dan 472 millionga evakor polilari bor. Mashinaning holati zo'r. Sidinalari ham matoviy bo'lib turibdi. Mashina benzinda yurgan. Holati ideal mashina. Kraskalari top-toza. Hech qanaqa motor, hadovoylarida hech qanaqa kam-ko'sti yo'q. Olasizlar, minasizlar. Bu mashinamiz barterga ham bo'laveradi. Nasiya savdoga ham, naqd pulga ham xohlagandaqa sotiladi. Bu mashinamizning narxi $24,850 bo'ladigan narx.